Hayotda juda ko'p narsalar borki, biz o'n narsalarga yeta olmaydigandek va u bizlarniki emasga o'xshaydi. Shunday maqsadlar bordirki, ularga erishish shunchalar qiyin va biz u maqsadlar to'g'risida o'ylashga ham cho'chiymiz. Lekin men sizlarga bir fakt aytmoqchiman. Bizning fikrlarimiz bu urug'donga o'xshaydi. Biz uni ekamizda va parvarishlaymiz. Vaqti kelib bu donimiz daraxtga aylanadi va meva beradi. Bu qanchalik kulguli ko'rinmasin, agarda hayotda omad va boylikka erishmoqchi bo'lsak, biz shunday fikrni ongimizga singdirishimiz kerak. Biz orzularimiz ushalsa, qanday bo'lishini tasavvur qilishimiz kerak. Bizning miyamiz haqiqiy hayot bilan ongimizdagi yolg'on tasavvurni ajrata olmaydi. Agar siz o'zingizni tasavvuringizdagi yolg'on muammolar to'g'risida ko'p qayg'ursangiz, miyangiz buni haqiqat deb qabul qiladi. Sizda hozir savol paydo bo'lishi mumkin. Nega men faqat xayolimda tasavvur qilishim kerak? Orzuga ayb yo'q-ku. Orzular bilan hech nima erishib bo'lmaydi. Ha, siz to'g'ri o'ylayapsiz. Agarda bilsangiz, sizni ijobiy yoki salbiy fikrlaringiz kelajagingiz qanday bo'lishiga sababchi bo'lishi mumkin. Keling, sizni biron-bir erishgan maqsadingizni olaylik. Bir eslashga urinib ko'ringchi. Bu maqsadga erishguncha sizda qanday fikrlar bo'lgan? Eng birinchi, bu maqsadga erishish kerak degan fikrni bir eslang-da. Qachon bo'lgan? Qanday sharoitda? Nima uchun? Bu bir oddiy tasodifiy fikr ekanligini esladingizmi? Bu fikr shunchalar tez ongingizga singanki, siz keyin bu fikrni o'ylagan holda, nima? Bu meni qo'limdan keladi. Va bu siz uchun maqsadga aylangan. Keyin esa bu maqsad tomon intilib, oxiri bu maqsadingizga erishgansiz. Xuddi shu singari Facebook hamda Google kompaniyasi o'z yaratuvchilari tomonidan oddiygina bir fikr bo'lgan. Va ular bu fikrni o'ylab chiqqan holda, buni o'z maqsadlari deb hisoblab, shu maqsadlari tomon mashaqqat bilan intilishgan. Bilasizmi, Albert Einstein ham o'z ayoli bilan ajrashayotgan payt rafiqasiga aytgan: "Men bilan ajrashishga rozi bo'lsang, men senga Nobel mukofotini olganimda hamma qarzlarimni qaytarishga so'z beraman." Qaranglar, u o'ziga shunchalar ishonganki, eng zo'r dunyo olimi degan unvonni olishini ham oldindan bilgan. Bilasizlarmi nega? Nimanidir o'ylasangiz va shuni o'z tasavvuringizda ko'rsangiz, miyangizdagi neyronlarga yangi yo'llar ochasiz. Qanchalar ko'proq o'ylanib, shunchalik haqiqiy tasavvur qilsangiz, shunchalar bu neyronlarning harakatlanishiga sababchi bo'lasiz. Vaqt o'tgan sari ongingiz bu maqsadlarni hayotga kiritishga yo'l boshlaydi. Shunday qilib miyangiz orzularingizni o'z maqsadlaringiz qilib olganingizda, shu maqsad tomon intila boshlaydi. U har bir harakatingizni tahlil qila boshlaydi. Xuddi yorug'likka intilayotgan kapalak singari. Sizni kerakli jarayon va insonlar tomon torta boshlaydi. Bu sizga baxtli tasodifga o'xshab ko'rinadi. Boya aytganimizdek, biz ongimizga urug'li donni ekdik va bu donli jarayon rivojlana boshladi. Shu kabi narsalar hayotimizda ko'plab bo'lgan. Biz bunga ahamiyat bermaganmiz. Chunki shu paytgacha bizning ongimizda urug'don singari fikrlar bo'lmagan. Sizning ongingizda kasallik va kasal bo'lmaslik kabi xayollar bo'lsa, miyangiz shu kasallikka doir barcha ma'lumotlarni yig'a boshlaydi. Bu nega sodir bo'ladi? Chunki siz buni ongingizda tasavvur qila boshlaysiz. Va bu tasavvurlaringiz ongingizda ildizga aylanadi. Bu haqda qanchalar ko'p qayg'urganingiz sari, bundan boshqa asab kasalliklarini ham keltirib chiqishingiz mumkin. Yoki uni baribir kasal bo'lasiz. Shu kabi yana bir misol.
Men omadsizman. Menga omad kulib boqmaydi. Men hech narsaga qodir emasman. Mening hech kimga foydam tegmaydi. Shu kabi fikrlar sizda bo'lsa, qanday natija bo'lishini tushunib yetgandirsiz. Bu fikrlar ongimizga singiy boshlaydi. Ular qanchalik ishonch va qanchalik his-tuyg'uli bo'lsa, shunchalik ongimizni egallab olishadi. Shuning uchun buyuk inson bo'lmoqchi bo'lsangiz, buyuk narsalar haqida o'ylash kerak. Kuchsizman yoki qo'limdan kelmaydi deb ham o'ylamang. Agarda sizda harakatga undovchi fikrlar, g'oyalar bo'lsa, siz albatta o'z maqsadlaringizga qanchalik qiyin bo'lmasin, albatta erishasiz. Shuning uchun o'zingizga hech qachon chegara qo'ymang. Umuman aytganda, o'rtacha natijaga harakat qilmang. Harakatni eng kuchli, eng zo'r nuqtaga qarating. Unutmang, eng asosiy bu harakatdir.